Shu 2004 akalarim bilan PUBG o'ynayapmiz. Bir payt PUBG boshlab oldik. Bittasini akkauntiga hayron qoldim to'g'risi. 76 level, 76 level bo'lib turib o'ynashni bilmaydi. O'ta qiyin, juda ham qiynalib o'ynayapti. Bir payt bootcamp o'ynayapmiz, men o'lib ketdim. Yana bitta sherigimiz o'lib ketdi. Ikki kishi tirik qoldi komandamizdan. Keyin bittasi ikkinchisiga gapiryapti. "O'q ber, menga o'q kerak, yumpini o'q kerak", desa, haligi yana bitta sherigi borib turib оранжевый o'q tashlab beryapti. Оранжевый o'q tashlab beradi. "Menga bu kerak emas bu o'q, menga ko'k o'q ber, yumpiga tushadigan o'q ber", desa, уже u otishgani ketgan, o'lib ketdi, komanda minus bo'lib ketdi, uni yo'q, o'qi yo'q bo'lib minusga kirib ketdi. A короче, подбор da gaplashib turibmiz. "Nimaga men sendan ko'k patronli o'q so'raganimda sen menga VSS ga tushadigan, pistoletlarga tushadigan o'q berding?" deb gapirsa, "Uzr, oshna, endi biz 2009-yil bizni paytimizda yumpiga ham, P90larga ham оранжевый o'q tushardi", deb aytdi. O'ylayapsizlarmi, qanaqa? Вообще ta'sirli-da u. O'ylanglar, birpasda.